Mana onyosu dasturları. Yani manova bizi pul yomg'iridan to'sib qo'yayotgan narsa bu onyosu dasturları ekan. Endi savol tug'iladi. Savol tug'ilishi tabiiy. Mana bu ong osti dasturi o'zi qayerdan paydo bo'ladi? Mana. So'roq. O'ylab ko'ring, qayerdan paydo bo'ladi? Mana. Qayerdan paydo bo'lib qoladi bu ong osti dasturi? İnşallah. Malades. Yoshlikdan. Ben psikologiyada qayta tug'ilganman. Ongim o'z o'ta zaharlangan dasturlar ko'rgan eshitganlarimizda yoshlikdan. Malades. Yoshlikdan paydo bo'ladi. Menga yoshlik deb qo'yaylik, ha? Endi yoshlikdan bo'lgandan keyin ham endi mana ularni o'chirib yuboraman endi. Bizni ong ostimizda mana shunaqa dasturlar, ya'ni mana shu bizni qobiqqa olib kirib qo'yadigan dasturlar yoshlikdan paydo bo'ladi. Ya'ni bitta narsani tushunib olinglar, iloji bo'lsa bularni yozib olsanglar, bu o'zingizlarga juda katta material, aytib qo'yay. Birinchi o'rinda har qanday ong ostidagi dasturni, xoh u salbiy dastur bo'lsin, xoh ijobiy dastur bo'lsin, paydo bo'lishda 3 ta omil ishtirok etadi. 3 ta omil. 3 omil. Birinchisi bu ko'rish omili. Ya'ni siz qayerdadir, nimanidir, boshqa qaysidir bir boy insonni ko'rgansizda, mana shu insonni qaysidir bir qilayotgan ishidan norozi bo'lgan bo'lib turib, o'sha paytda siz yoshligingizda aytgan bo'lishingiz mumkin. Buna qilib boy bo'lgandan ko'ra, buna qilib boy bo'lib odamlarga yomon ko'ringandan ko'ra, luchi kambag'al bo'lgani yaxshi ekan degan bo'lishingiz mumkin. Yoki bo'lmasam, eshitish. Eshitish orqali. Ya'ni qaysidir bir boy insonni, puli ko'p, baxt, muvaffaqiyatga to'la insonni chavaqlab ketganini eshitdingizda, o demak puli ko'p bo'lsa odam chavaqlanarkanda. Unday bo'lib agar malades, mana Zulfiya Karimova zo'r gapni aytdi, Mashopani gapini ham qo'shib ketay. Yoshligimizda ertak kitob o'qiganmiz. Hali oqshom ertaklarini ko'rganmiz hamma. Menimcha oqshom ertaklarini ko'rmagan odam bo'lmasa kerak. Lekin har qanaqa ertak kitobda qarang, har qanaqa multfilmlarni qarang, doim boy yomon rolada. Shu darajada tuzum bizni ongimizni zaharlab tashlaganki, haligi nima deydi, nimadir qilib o'sha qaysidir bir odamni aldamoqchi bo'ladi, soddadil dehqon soddalik qilib hamma yo'ni ana qilaveradi, u qiladi, bu qiladi, bo'pti, mayli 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 deydida, keyin oxirida nimadir bo'pti, hali yutib chiqadida, oxiri bizda oxiri shunaqa bir o'y xayol paydo bo'lganki, unga boy bo'lib, unaqa qilib ziqna bo'lib, yo bo'lmasam bunaqa baloga qolgandan ko'ra luchi soddadil dehqon bo'lgani yaxshi degan shunaqa bir noto'g'ri установкаlar o'rnatilgan. Endi multfilmlarni ko'rdingiz, maktabda o'zingizchasiga 5 baholarni oldingiz, lekin katta hayotga chiqib qaraganingizda buni aksini ko'ryapsiz. Soddadil bo'lsangiz bu yoqdan sizni otib ketyapti. Bo'pti bo'pti desangiz sizni lohga chiqaryapti yana ham. Ertak qo'shnimiz o'zimizga zarar bo'lgan ekan. Bolalarga ham bir qarab qo'yinglar, o'qiyotgan kitoblariga va ko'rayotgan multfilmlariga ham. Boy yomon qilib ko'rsatiladi hozir ham. Ehtimol bu bir qarab qo'yishinglar kerak. Pul yomon deyishsa, barini pulni yaxshi ko'rib ko'rsatchi. Qanaqasiga savolda sizga misol uchun bitta odamni yo bo'lmasam onangiz yoki boshqa yo qaysi dugonangiz mana yomon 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 deyversa, qanaqasiga bu yaxshi yaxshi deb o'sishingiz mumkin? Bu bo'lmagan narsa bu narsa. Ne diye yani narsa da? Ema kampi tutun. Kara? Hı.
Yani bular nereye narsa bu? Özü de özü o hemme yoğunu körü bilip yaman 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 desem yaxşı deyip özüş mümkünmez. Endi vot mana pul körüp özüden ketti degen etiqat etiqatla aylenge. Agar bilsiz ne özüzdeki etiqatlarını ne bir yazıp bitti bitti daftar yazıp size pul bu yaman, pul bu yamanlı küşendesi, pul adamını buzadı, vahakaza vahakaza özüzdeki notori etiqatını yazıp çıksız, hatta ki korkup getersiz. Ha, şunca etiqadım bile herhalde benim kanım toy yaptı gene. Şunca etiqadım bile herhalde bir göçmüşem yiyip duruyor beni gene. Değilsiz. Şunca etiqadım bile külünge 5600 son topu yap beni gene değilsiz. Hey. Kare. Yani ikincisi bu eşitse o kadar gene. Üçüncüsü hayati tecrübe. Hayati tecrübe. Yani siz hayatınızda nimalarnidir o'sha o'z yuzingizga qilib ko'rgansiz. Mana misolcha aytaylik. Mana misolcha aytaylik, qaysidir paytda o'sha aytaylik mana misol uchun biznes qilib ko'rgansizda o'xshamagan. Kichkina bir biznes qilib ko'rgansiz o'xshamaganda keyin otas ya shularni eplamadingmi? Sendan o'zi balo ham chiqmaydi boshiga. Bo'ldi, o'sha narsa qolib ketgan sizda. Ha, bo'ldi. Demak, mendan hech kim chiqmaydi. Men odam podam bo'lmayman, men degan narsa sizni onasizda ustanovka bo'lib ketgan. Mana ko'ryapsizmi? Bu qattan kelib chiqyapti mana ular. Bekordan, bekordan. Bekordan bekor. Bekordan bekor. Siz mana sizni deysa, mana u bitti mil. Bekordan siz o'zingizga qobiq qila olmayapsiz. Siz qobiqni hammasini yoshligingizdan olib kelyapsiz mana. To'ppa-to'g'ri motivatsiya pastga uriladi. Ko'ryapsizmi? Qobiqni hammasi qobiqni paydo bo'lish omili mana. Ko'rish, eshitish, hayotiy tajriba orqali siz pul haqida nafrat va hokazo qo'rqinchli gaplarni eshitganingizdan keyin doim endi siz bu narsaga ana qilyapsizda o'shaning uchun siz yuqoridan tushayotgan pul yomg'iri sizga tring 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 urilyapti xuddi bu hali siz sovutni kiyib olgan odamga bir mush o'tmaganini singari yo o'q o'tmaganini singari sizga pul kelmayapti. Endi mana ular haqida gaplashgan man shaxsan ustozim haqida chunki men o'zimni pul oqimim bo'yicha o'zimdagi keladigan pullar bo'yicha ham bir necha marta o'zimni raskubka qilganman va undan tashqari raskubka qilgandan tashqari ustozdan ham raskubka olganmanda ustoz shuncha mana qanchadir pul ochilish uchun shunchalik mana bloklarimni kelib chiqyapsiz man qatta mana bilgislarni shotiga va sekundiga 250 dollar tushar ekan, boshqa qilar ekan, u qilar ekan, u qanaqasiga ular pulga nima qanaqa qilib ochilyapti deganimda ularni Tohirjon shaxsiy psixologi bor, shaxsiy parapsixologi bor. Kerak bo'lsa bir haftada 2 marta o'shani oldiga borib konsultatsiya olib, o'zini onyosidagi bloklarni olib tashlash edi. Agar onyosidagi blok ochilmasa hech qachon inson unaqa boy bo'la olmaydi Tohirjon dedi. Tushunyapsizlarmi? Nimaga men bu odamni bitta ham manaqa yo'q deb aytdim? Chunki bu ochiq o'sha narsalarga. Chunki ularni shaxsiy psixologi o'sha nima deydi? Psixolog demaylik, parapsixolog deydi, chunki psixologiya bu qolib ketyapti, klassikskiy.